Benim maşakkatlı bana özüyle korktuk size. Yıllar büyüge varmıyız. Yıllar büyüge varmıyız. Şu kopra yenge bazı hasta olamaz. Aynı zamanda şu pandemiye başlayınca beri, 9 aydan beri şu yenge var. Hem de tepedeki tur bazada bulduk. Bitti barcha şaşırayla yaratılgan sporçular. Bana hazır hükümde, bana hazır olimpiya komitesi, hem de federasyonumuz başlılar gelip bitti gaplaşıldı. Endi hozirgi kunda yillab, ya'ni yil mobaynida shu o'quv yig'im mashg'ulotlarini o'tkazishni rejalashtirmoqchimiz. Hozir mana chempionat respublika bo'ldi. Bu yerda birinchi, ikkinchi, uchinchi raqamli sportchilarni yig'ib oldik va mana birinchi o'quv yig'im mashg'ulotini o'tkazmoqdamiz va 5 kunga javob berdi, ya'ni 5-chi 29-chida tugasa, yana 5-chi dekabrdan yangi o'quv mashg'ulotlari yana boshlaymiz. Bu birincisi hammamız birligimiz. Murabbiylarning hammasi juda ham tajribaliligi va bolalarimizni murabbiylarga nima desa shunga hammasiga quloq solib ularni chegarasidan chiqmaslik. Ya'ni nima demoqchiman? Juda ham ko'p chet mamlakatlarda bo'lganmiz. Murabbiylar bilan shu shogirdlari hammasi teng bitta uruvinde yürüşadılar, bitti anakadır. Çünkü benim olan anakadır. Bizde anakadır hürmet bu. Şunun için şu diye oynayalım. Albatta, bana hazır körgen basit. Kodlu vesilerde bana özgü iletken zor giyirir. Cüden yakışı cennetini kızdı. 69 kiloda hazır esimde. Yaşım ala diyor şu anakadır. Ötler cüden yakışı sporçular çıkıştı. 56 kilogramda yaxshi sportchilar. O'ylaymanki, bu sportchilar albatta hozirgi kunda O'zbekiston terma jamoasi yana kattalarga jalb qilindi va bularni o'ylaymanki, shu okalari bilan teng-teng raqobat bo'ldi. O'ylayman, kelajagimiz porloq. Endi nima desam bo'ladi? Bu yerda endi ko'proq balkon bir narsa deyishim qiyin. Çünkü ikkala o'yam yaxshi sportchi. Ular ozgina nima desam bo'ladi. U professionaldan kelgan, professionaldan. Masalan, uni qattiq udoralari, shu anaqalari juda ham yaxshi. Bu yosh sportchimizga esa tezligi, tezligi yaxshi va o'sib kelayotgan bolalar. Balkim shu tezligiga qarab anaqa berishdimi deb o'ylayman. Chunki mana Rio'da bo'lganimizda ham professional bokschilarimiz ko'proq tushganda ham shuni qaraganmizki, sportchilarimiz o'zini nima desam bo'ladi? Shu любительский бокс, ya'ni havaskorlar boksi tez, juda tez. Professional boks qattiq udar, qattiq zarba beradi, lekin sekinroq. Shuni deb o'ylayman. Albatta biz oldindan hozir Farhod Qahramonovni biz albatta u yerda borganda masalan tayyorgarlik ko'rmagan edi. Chunki litsenziyaga boshqa Bektemirni o'zi biz qo'yganmiz, Melikoziyevni. Bektemir ba'zi sabablarga ko'ra o'zini jarohati tufayli biz Farhod Qahramonovni qo'ydik o'sha yerda va shu yerda bir sinov anaqasini o'tkizdi. Farhod Qahramonov ham yomon sportchi emas, lekin bizga yana ham oldimizga qo'yganimiz tajribaliroq sportchi kerak edi. Albatta hozir bunga birinchi raqamli Isroil Madrimov. Chunki men masalan 75 kiloda bironta bir yorqin bir yulduz ko'rmadim O'zbekiston shu chempionatida bironta yorqin yulduz ko'rmadim. Shuning uchun bizga qo'ygan tajribasi juda ham ko'p. O'ylaymanki, Isroil Madrimov safimizga kelib qo'shiladi va bundan shu litsenziyonni olimpiadaga musobaqadan oldin 1-2 ta janglarni o'tkazadi havaskorlar o'rtasida. Endi Iqboljonga keladigan bo'lsak, hozir bitta narsani to'g'ri tushunishimiz kerak. U 69 kiloda tushadi. 75 kiloda hali tushmagan, biron marta ham tushmagan.
Endi mana Fanatni oladigan bo'lsak, Bektemirni oladigan bo'lsak, Isroil Madrimovni oladigan bo'lsak, bular yillar davomida 75 kiloda tushib o'zini sinab va raqiblarini ham hammasini yaxshi biladi. Bir sportchi yangi vaznga o'tgandan keyin uni biz xalqaro turnirlarda sinab ko'rishimiz kerak. Hozir kunda ko'rib turibsiz, juda ham ko'p musobaqa yo'q, ko'p musobaqa bunga bizga nima deydi, imkoniyat ham yo'q hozir boshqa yerlarda musobaqalarga borib turish. Agar yo'llar ochilsa, uni ham balki sinab ko'rarmiz. Boshqa mamlakatlarda uni sinab ko'rish kerak. Chunki bitta vazndan ikkinchi vaznga o'tgandan keyin u shu vaznga moslashishi kerak. Shu vaznga moslashishi kerak. Hozircha u vaznga biz tajribaliroq sportchilarni olishimiz kerak deb o'ylayman. Endi bu masalan biz trenirovka jarayonida, ya'ni mashg'ulot jarayonlarida bularni hammasini ko'rib chiqamiz. Hali qo'shilgan, hali oldimizda 8 oy bizda vaqt bor. Hozir bizda o'quv yig'in mashg'ulotlari bo'ladi Kuba bilan, o'quv mashg'ulotlari Angliya bilan bo'lish kerak. Yaqinda 5-larda Turkiya kelish kerak. Shu mabodida yana sportchilarni ko'rib chiqamiz. 75 da ham juda ham ko'p sportchilarimiz, bularning ichidan albatta saralab ko'rib, endi biz yana bir marta aytaman, tajriba Osiyo o'yinlari o'tgan shu Isroil yo bo'lsa Madrimov, Isroil Madrimov yoki Melikoziyevda bular o'tgan, shularni bir nima deydi haligi murabbiylar ichida gaplashilgan, ya'ni murabbiylar ichida ko'rilgan. Chunki biz hozir nima desam bo'ladi, haligi o'chayotgan riskovat qila olmaymiz, chunki biz уже keldik, oxirgi bizning litsenziyamiz. Shu litsenziyadan biz shu o'quvchilarimizdan to'g'risini tanlab olib, shu litsenziyadan foydalanishimiz kerak. Albatta, chunki hozirgi kunda mana o'zingizlar ham ko'rdinglar, menga bitta jang yoqmagan bo'lsa, birinchi jangimdan oxirgi jangi juda ham yoqdi. Oxirgi jangda Timur ham juda ham kuchli sportchi edi, tengsiz raqobat bo'ldi, lekin o'zini mana jahonda ko'rsatgan va boshqa turnirlarda ham Kubalarda ham yaxshi tushgan Dilshod Ro'zmetov o'zini ko'rsatdi. O'ylaymanki, u albatta litsenziyani qo'lga kiritadi deb o'ylayman. Ham yosh, ham tajribasi ham yaxshi sportchi. Endi bilasizmi, biz o'zimiz psixologimiz deb o'ylayman, chunki biz masalan oilamiz, bola chaqamiz bilan ko'proq, bular bilan ko'proq bo'lamiz. Endi bu yerda mana hozir chempionatni ko'rgan bo'lsangiz, bular hammasi o'rtoq, lekin bu o'rtoqligi ketish kerak emas edi. Masalan, Fanatni oboradigan bo'lsak, boshqa mamlakatlarga, boshqa yo'llarga boradigan bo'lsak, u o'zini juda ham boshqacha his qiladi va boshqa masalan, nima desam bo'ladi, boshqa raqiblari bilan juda ham zo'r tushadi. Endi ko'pchilik mana shuni mana yutqizdi, litsenziya ola olmadi deydi, lekin ichida eng ko'p jang o'tkazgan Fanat qahramoni bo'ldi. Nimaga? Chunki u tayyorlanmasdan uchib ketdi O'zbekistonga va uni biz qaytarib chaqirib oldik, chunki Bektemir travma bo'lib qoldi, jarohat olib qoldi, uni qaytarib chaqirdik. Chaqirganimizda bir kunda ichida u adashmasam 7 kilo vazn yo'qotdi. Bir kunda. Ertasi kuni yana jangga chiqdi, jangni yutdi. Uni ertasi kuni jangga yutdi. Biz endi men o'zimcha masalan Qozog'istonlik sportchi juda ham kuchli edi va uni o'zini shu yiqqan o'ziga shu bor imkoniyatini shu yerda ko'rsatdi deb o'ylayman va keyin yana litsenziyani unga berildi. Nima deydi? Yana bitta yutsa litsenziya olgan bo'lardi. Lekin uni shu yerga yetib keldi kuchi. 4 ta jang o'tkazdi. Sportchilardan masalan qolgan sportchilardan hech kim 4 ta jang o'tkazmagan, bitta Shuhrat Qahramonov 4 ta jang o'tkazildi. Albatta bunga yana berish mumkin ishlov. Lekin biz shu Fanat Qahramonovga ham anaqani hozirgi oxirgi litsenziyaga anaqa bera olmaymiz, chunki agar bironta yana litsenziyani bo'lsa biz yo masalan o'sha Fanatga mi, yo bo'lmasam Odiljonga mi, boshqasiga bersak bo'lardi buni ko'rish uchun qani deb. Lekin hozirgi bunga biz hech xato yo'l qo'yishimiz kerak emas. Boksni deydimi? Men masalan o'zimni odam bilasizmi, yaxshi ko'rgan ishini qilgandan keyin
mesela biron narsamni yo'qotdim deb o'ylamayman. Chunki meni farzandlarim ham, oilam ham, masalan, chet mamlakatlarda ko'rganda ham, ko'chada yurganda ham mana shunaqa odamlar bor yoki mana shunaqa turmush o'rtog'im bor deganda bular xursand bo'lib yurishadi hammasi. Chunki katta qizim medinist o'qiydi, kichkina qizim televideniyada ishlaydi, o'g'lim o'zi Olimpiyskiy kollejda o'qiydi. Bular hammasi institutlarni bitirib, hammasi o'z-o'zini yo'lini, ishini topib ketgan. Mana ikkita nevaram bor, nevaralarim ham katta bo'lishyapti. O'ylaymanki, men hech narsadan masalan bir narsani yo'qotdim deb o'ylamayman. Chunki masalan, o'qin yig'im mashg'uloti bo'lsa ham, ular shu yerga kelishadi, ko'p bayramni shu yerda o'tkazamiz. To'g'ri, ustozimiz aytgan ediki, agar san O'zbekistonda terma jamoasini bosh murabbiyi yoki katta murabbiy bo'lsang, sen birinchi uchrashuvda oilangni esdan chiqarishing kerak. Chunki oilani nimaga oilani esdan chiqarish degan buni tagida juda ham katta ma'no bor. Chunki oilang bilan bo'la olmaysan degan shu gapni eslatgan. Men shu narsani mana trener bo'lganimdan shu tushundim bu narsani tushundim. Lekin shunga barcha biz ham murabbiylar ham o'zimiz ham shart-sharoit yaratishga harakat qilamiz. Chunki kanikullar bo'ladi, boshqa narsa bo'ladi, hamma oilamiz shu yerda 10 kunmi, 15 kunmi shu yerda yashab, shu yerdan ketishadi. Masalan, men hech narsa yo'qotdim deb o'ylamayman. Endi to'g'ri kelajakda afsuslanishim mumkin. Chunki hozirgi kunda mana shu nevaralarim bilan o'ynab, ili bir nima desam bo'ladi, bir zaparkka borib yo biron joyga borib bularni aylantirgim keladi, o'ynatgim. Lekin shu 5 kun yo 4 kunga javob bergan paytimizda bolalarga men harakat qilaman, shularni borib shu narsalardan nima deydi, ta'minlashga, aylantirishga shularni harakat qilaman. Albatta, endi balkim endi buni Alloh biladi. Lekin nimaki qilayotgan bo'lsam, farzandlarim uchun, boshqa narsa uchun odam masalan kelishi mumkin, odam ketishi mumkin. Lekin biz O'zbekistonimizni bir nima deydi, O'zbekistonimizda bir o'zingni nomingni qoldirib, shunaqa inson bor edi, mana shunaqa inson bor edi degan, mana shunaqa ustozimiz bor edi degan narsa qoldirish mana oldimga qo'yilgan vazifa. Mana ko'p murabbiylarimiz ham tarixda qolish bu juda ham katta narsa. Chunki seni izing hech qachon o'chmaydi va seni nevaralaring ham, nevaralaringning bolalari ham menimcha o'ylaymanki, keyinchalik ham shu olimpiada kitoblarini ochganda, sportchilarning kitoblarini ochganda bizni masalan o'zimizni suratlarimizni yoki bizni tariximizni o'qiganda juda ham xursand bo'ladi deb o'ylayman. Bu juda ham ko'p masalan taklif bo'ladi. Siz juda ham to'g'ri aytdingiz. 16-yi yili o'sha olimpiada tugaganda ko'chaga chiqqanimizdan keyin, shu bolalarimiz olimpiadani o'tgandan keyin birinchi bo'lib qo'shni Qozog'istondan shu taklif bo'ldi. Serik Kanakbayev Osiyo shu federatsiyasining vitse-prezidenti edilar. O'shalar birinchi taklifni qildi. Sanga nima qilsak bizaga ishlaydi. Bu hazil toifa, lekin uni tagida juda ham katta gap edi. U yerdagi Olimpiya qo'mitasidan shu ayol kishi bor edi, otlarini bilmayman. Ular ham taklif qildi bizani Qozog'istonga. Birinchi taklif shulardan bo'ldi. Lekin men ularga aytdim, nima yordam, nima anaqa bo'lsa biz tayyormiz. O'quv jarayonida, masalan O'zbekistonga kelsak, ili biz borsak, lekin men vatanim uchun ishlashim kerak dedim. Endi yaqinda Tailanddan bo'ldi, shu nima Xitoydan bo'ldi taklif. O'sha paytda eshitgan bo'lsanglar, Amerikadan bo'ldi taklif. Juda ham ko'p mamlakatlardan, Ozarbayjondan bo'ldi taklif. Juda ham, lekin shundoq qora ko'zlarimiz, o'zimizni bolalarimiz, ular bilan birga yotasan, turasan, birga ovqatlanasan, yurasan, qanaqa qilib bularni tashlab ketasan? Agar qachonlardir uni endi kimni rizqi qachon tugaydi bilmaydi, chunki bu narsani bizdan oldin ham kimdir qilgan, bizdan keyin ham kimdir qiladi. Lekin biz biron narsa yangilik kiritgandirmiz shu narsaga erishganimizdan. Men juda ham xursandman. Qachonki shu masalan vatanimiz uchun oxirigacha kurashamiz, oxirigacha bolalarni olib chiqamiz, oxirigacha tarbiyalaymiz, qachonki kimdir kelib bo'ldi deydigan bo'lsa, unda o'ylab ko'rishimiz mumkin. Agar bizni
azı küçümüz var, hemen arsamız var. Bunun için Özbekistan terma jamoasini qattiq ishlaymiz ve Özbekistan terma jamoasini boshqa xalqaro olimpiada, Osiyo o'yinlarida ham yana bir biz kimligimizni ve birovdan kammasligimizni yana bir ko'rsatishimiz kerak. Endi bu bilasizmi? Taklif juda ham ko'p. Taklif juda ham ko'p. Masalan, o'sha professionalda ham boshqa joydan ham juda ham ko'p takliflar. Mana Rossiyadan ham tushgan taklif o'sha paytda eslasangiz Tigers bor edi. Ularni anaqasi Qozog'iston, Kuba hammada bor edi. Shunda ham taklif tushgan edi. Rossiyadan shu professional klubida ishlashgan. Lekin biz shunga nima deydi? Endi o'zimiz vatan boshqachada nimaga? Masalan, nechta musobaqa o'tkazgan bo'lsak, boshqa chet mamlakatdan kelganlar biletlarini almashtirgan bo'lganlar. Masalan, 8-yilda uchib ketish kerak bo'lsa, 12-yilga almashtirgan. Nimaga? Bizni bilasiz, Toshkentni nonini yegan chumchuq Makka tillodan qaytib keladi deydi. Shuning uchun biz O'zbekistonimizni nonini yegan barcha shu chetdan kelganlar ketkisi kelmay qoladi. Bizani yurish turishimiz, bizani anaqamizdan juda ham xursand bo'ladi. Chunki biz juda ham ko'p mamlakatlarga borgan bo'lsak, u yerlarda masalan kelgan bo'lsak ham, masalan, yaxshimisan, yaxshimisan bo'ldimi? Bizda o'zbekchilik bor, bilasiz. Uni borasiz, mehmon qilasiz, yoqqa borasiz. O'zingizni masalan, ko'p to'ylar bo'lib qoladi. To'ylarga borasiz, o'tdi-betdi. Urf-odatlarimizni ular tushunib ko'rgandan keyin hayron bo'ladi. Shunaqa bo'lganki, vaqt osh berganmiz, oshga olib borganmiz, oshni ko'rib buni pulini kim to'laydi? Nimaga bular tekin ovqat shu beryapti degan gaplari ham bo'lganda uni tushuntirib ularni o'zimizni anaqamiz tushuntirganimizda ular juda ham hayron qolgan. Daje mana arabistonlik o'rtog'imiz bor, Rossiyada yashaydi o'zi, Barxo deb. Shu Barxo ham aytadiki, kelganda ko'rib hayron bo'lib osh berganda ko'rib yetdiki, bizda juda ham katta-katta sheyxlar ham bunchalik sallardagi osh bermaydi deb hayron qolganda. O'shaning uchun ham nima deydi, endi o'zi uzoqda bir shohi bo'lib yashaganingizdan deydi, mana shu O'zbekistonda kichkinagina murabbiy bo'lib ishlaganingiz ham yaxshi deb o'ylaymanda. Endi og'irdan qanaqa endi, masalan, birinchi kirib kelganingizda albatta qanaqa kollektivga kirib kelsangiz ham o'sha yerda sizni har xil tutib olishadi. Har xil tutib olishadi va har xil juda ham qattiq o'sha yerda sinovlardan o'tasiz. Shu sinovlardan o'tmasangiz, shunga bardosh bermasangiz, siz albatta u yerda kerakingiz yo'q. Menga juda ham ko'pchilik aytadi, mana siz dedi, Thai boksda grand trainer bo'lib ishlagansiz dedi. Thai boksda yurgansiz dedi. Thai boksdan keyin dedi, boksga keldingiz dedi. Yo'q, chunki biz boksyor bo'lganmiz. O'zbekiston jismoniy tarbiya oliygohini boks murabbiy degan diplomimizni ham xuddi shunaqa bergan. Murabbiy boks bo'yicha va sobiq ittifoqda juda ham master sporti bo'lib chiqqan edi. Master sporti SSR bo'lganmiz o'sha paytda. Sobiq SSR paytida bu narsani bajarish juda ham qiyin edi. Va endi kollektivga kirib kelganingizdan keyin har xil gaplar bo'ladi. Kimdir sizni tanimaydi aytadi, bu boksyor bo'lmagan, qayerdan kelib qoldi dedi. Shularni men o'ylaymanki, hammasini qanaqa o'zimizni mehnatimiz bilan, o'zimizni xarakterimiz bilan, shular bilan do'stlashib, shular bilan birga bo'lib, bitta yoqadan bosh chiqarib o'ylagan o'ylaguncha shu bitta boshdan bitta yoqadan bosh chiqarguncha kelgan paytlar juda ham qiyin bo'lgan deb o'ylayman. Rosa aniqiga tegdingiz. Nima desam bo'ladi? Endi dadam ko'rsin. Boshqa armonim yo'q. Thank you.
Endi kichkinaligimda olib kelganlar boksga. Qaracha. Mana bolam sportga kiring. Agar murabbiy bo'lsang, chiqchan ichmagin chekin. Nima desam bo'ladi? Chunki bolalar sizga ana qiladi-da. Narsa. Shuncha sizga qarab yuradi bola. Shuning uchun shu ichish, chekish, 52 kirgan bo'lsam bir chekib yopirmasa qilib, shu narsani qilmaganman chunki. Shunga endi nima deydi? Ko'p boshqa mamlakatlarda bu murabbiylik kasb hisoblanmaydi. Bu hobbida ularda ko'pchilikda hobbi. Ko'p sportchilarda ham sport ularning hobbisi. Chunki ularning boshqa ishi bor. Ko'pini ko'rgansizlar. Ishga naqa. Shunda dadam rahmatli ekanlarki bolam endi bu shunaqa desam-ni bu ham bitta kasb. Lekin bu kasb hech qachon o'lmaydi. Chunki agar bola tug'ilmasa, bola bir bo'lmasa, undan hech kimda bola bo'lmasa bu kasb bo'lishi mumkin. Chunki masalan nima qarasiz, 1000 boy odam bo'lsa, bolasini beradi-da, men urishtirmagan, o'zing uchun bir hali nima deydi, mashg'ulot olib borgan, deydi, sog'lomligi uchun beradi. Masalan, o'sha ichib yurgan, yo'qsa bir yomon odam bo'lsa ham, shu bab bolasini sportga berish oyini nimaga? Shu dadasini qilgan ishini qaytarmasligi uchun. Chunki u o'sha darajaga yetish uchun shu narsani aytdi, shu narsani menga tushuntirganlar. Shuning uchun mashina almadim. To'g'ri, o'zini ham faxrlanganlar chunki men senga suyanaman, senga ishonaman. Nima desam bo'ladi? Hozir kun kelib Temur o'zi juda ham aloqa o'qigan 5-chi sinfgacha juda ham aloqa o'qigan, keyinchalik Olimpiya kollejiga berdim. Shu mana shu ota-onalarga o'xshab, nima desam bo'ladi? Bir endi albatta hamma xolos, masalan, armiyaga borgan odam general bo'lishini xohlaydi. Oddiy murabbiy O'zbekistonga xizmat ko'rsatgan murabbiy oddiy sportchi esa olimpiada chempion bo'lishini xohlaydi. Men ham xohlardim o'g'lim olimpiada jahon chempion bo'lsa. Endi nima desam bo'ladi? Hozircha yaxshi. Shu yoshlar kichkinalar yunishida birinchi o'rinni oldi. Hali biror marta har yili 3-chi, 2-chi, 1-chi o'rinni olib kelyapti respublikalarda. Endi bu yog'i kelajak mana akalariga hozir harakat qilib, shular bilan ishlab yotibdi. Endi o'zimda masalan menga bo'lmagan shart-sharoitlarni unga men yaratishga harakat qilaman. Lekin hali beri o'zim un bilan shug'ullanib, yo uni anaqasiga, chunki murabbiylarga berganman, ularda hali yo'nalishi bo'yicha men biror narsa qilganim yo'q. Endi o'ylaymanki, yana 1 yil oz 2 yil bor, 2 yildan keyin kattalarga o'tsa, Alloh nasib qilsa, o'zimiz qo'limizga kelsa, yana biz qolgan o'zimdagi bor anaqalarni, imkoniyatlarni berish. Endi nima desam bo'ladi? Avvalam bor shu jahon olimpiada Osiyolarni yutib, vatanimizni bayrog'ini ko'tarsin. Professionalda ham, shu anaqada ham. Agarda anaqa bo'lmasa, O'zbekistonimizga bironta murabbiy bo'lib shu naf tegsa, biror aqlli bola bo'lsa, o'qishlarga kirsa degan orzuim bor. Lekin bu masalan boks mashaqqati juda ham qiyin. Hozirgi kunda juda ham ko'pchilikni men bilaman, endi ko'p eshitaman. Ana yutkizib qo'ysa birontasi bor, ana boksga bor, chempion bo'lasan deydi. Endi buni bitta odam menga aytdi, ikkita tomoni bo'lishi mumkin. Balkim sizlar zo'rsizlar, zo'r chiqadi deyish mumkin. Lekin yana bir tomoni xuddi boks
osonga o'xshagan deydi, lekin buni mashaqqatda juda ham qiyin. Bu o'zimni boshimdan o'tkazganman. Endi shu narsani men prost o'g'lim ketgandim, oldin futbolga borardi, Paxtakorda o'ynardi. Shu yerda aytgandim, o'g'lim bir marta bo'lsa ringga chiqib o'zing uchun o'ynab degan deb. Endi qiziqib qoldi, shunga o'zi kirishib ketdi. Shuning uchun men ozgina yo'llanma berib oldim. Sababini bilmadim, lekin professor juda ham talantli bokschi edi, chunki yoshlar o'rtasida shu Osiyolarda jahon chempionatida qatnashgan juda ham aniq edi. Lekin oxirgi paytlarda sal kattalarga o'tgandan keyin shu vazni borasida ozgina qiynaldi. Vazni borasida ozgina qiynaldi, lekin biz uni yo bironta ana qilmadik, yo bironta siqmadik. Sekin-sekin o'zi boksdan sal chetlashdi. Menimcha shu darajaga yetib keldimi deb o'ylayman, meni fikrim. Lekin uni o'zini murabbiylari bor, Buxoroda O'zbekiston terma jamoasida ham o'zini o'ziga yarasha obro'yi bor, hozirgi kunda ham obro'yi bor, juda ham hurmat qilamiz yaxshi shogirdlarimizdan. Lekin o'zi sababini umuman bilmayman, chunki o'zi shu o'quv yig'in mashg'ulotlarida ham ko'rinmay qoldi-da. Ko'rinmay qolgandan keyin endi bir narsaki, bizda shunaqa narsa bor. Birovni majbur olib kelsangiz, davay davay qilib, u qiyinda. Agar o'zi mana shu eshikdan kira olmasdan agar harakat qilsa, unda bu boshqa narsa. Yoki o'zini oldiga bir maqsad qo'ysa, men bularga ba'bir dakazat qilaman shu murabbiylarga desa, unda boshqa gap. Atak men uni yomon tomonlama yo biron anaqaga men anaqa deyman. Professor bolalarning ichida ham obro'yi yaxshi edi. Bollar bilan ham gaplashdi, terma jamoa bilan ham juda zo'r, murabbiylar bilan ham juda, chunki men og'zidan yo biron narsasidan bironta men bir yomon gap eshitmaganman. U to'g'risida ham yomon gap eshitmaganman, chunki har doim kulib, ustoz deb qo'lini mashqiga qo'yib gapirishim ham ko'z oldimdan ketmaydi hozir. Endi bilasizmi, boksyorlarda bitta gapi bor-da, ruscha gapirganimda boksyorov dedi, ring pokazhet dedi. Bokschilarni ring ko'rsatadi. Mana hozir o'zingizlar boshidan oxirigacha chempionat mana respublikada bo'ldinglar. Haligi ko'rmagan, ko'zga ko'rmagan bolalar shunaqa chiqib qoldi. Siz kutgan zo'r bola yutqizib qo'ydi. Misol aytmoqchiman-da. Shuning uchun bir narsa deyish qiyin. Endi yana bitta narsani olishimiz kerak. Rioda bizda 10 ta bola edi. Hozir 8 ta bola. 8 ta bola boradi, chunki veslarni qisqartirdi. O'shanga men bir narsa deyishim qiyin, lekin shu narsani bilamanki, albatta sportchi hamma mamlakat bizga bilan chiqsa, buni bir kalla urmasang bermaydi deydi. Chunki o'zbeklar o'zi brend bo'ldi. Masalan, Kubani bir navichugiga, umuman bir ko'chadagi bolaga yutqizib kelsa, O'zbekiston milliy boshqa mamlakatni so'rashadi. Kimga yutqizdi desa, Kuba, Kubada deydi. O'zi nol bola bo'lgan, hech kim bo'lmagan, lekin Kubaga yutqizib, chunki ular brend bo'lgan. Hozir biz endi men o'zim janaqmin, hamma ko'rib turibdi, hozir masalan Osiyo o'yinlarida bir, jahonda bir, olimpiadada bir olganimiz uchun bizaga ham ular boshqa ko'z bilan qaraydi, bizaga boshqa yaxshi tanlanadi, chiqqan raqobat juda ham kuchli bo'ladi. Ular ham o'zbekni yutqizdi desa, o'zbekni yutqizibdi, o'zbek kuchlidi degan narsa bo'ladi. Shuning uchun hamma o'zimizni raqiblarimizga biz jiddiy qarashimiz kerak. Shu narsa bugun ham aytildi. Olimpiya qo'mitasini rais keldi, Rustam akam, Sherzod Rixsiboyevich keldi, hamma kelib bu yerda majlis bo'ldi, shunda ham shu gap gapirdi. Biz hammasiga jiddiy qarashimiz kerak. Buni sada, buni yutaman, unaqa bo'lish kerak emas. Chunki u albatta bizga xuddi shunaqa qaraydi. Endi masalan, bilasizmi? Masalan, men sizlarni oilangizlardan nimaligini men bilmayman. O'tgan safar ham sizga aytdim shekilli, oilangizdan nimaligini bilmayman. Lekin futbolni juda ham yaxshi ko'raman. Ayniqsa Paxtakorga balet qilaman yoshligimdan. Juda ham yaxshi ko'raman Paxtakorni. Nima desam bo'ladi? Endi bu hammasi aytadi, kollektivni o'yinda endi hamma jamoaviy o'yin, jamoaviy o'yin har doim qiyin. Masalan, to'rttasini shu anaqada bo'lmasa, komandaga bar bittasi bo'lmasa ham anaqa. Endi bizning sportlar yakunlashda hamma o'zi uchun.
hamma o'zi uchun kurashadi, o'zi uchun tinim. Ular bitta bo'lish kerak, kalla bitta bo'lish kerak, bitta yoqadan bosh chiqarish kerak. Shundagina zo'r bo'ladi. Endi o'ylaymanki, O'zbekiston futboliga ham barcha narsalarni yaratib beradi. Baribir futbol, nima desam bo'ladi, futbol bu futbolda birinchi raqamli nima deydi, sportlardan hisoblanadi dunyo bo'yicha. Shuning uchun o'ylaymanki, bizni bolalar ham hozir yaxshi o'ynashi, xudo xolisa o'ylaymanki, albatta jahon chempionatiga chiqamiz. Bu bo'lmasa keyingisida ham chiqamiz. Endi juda ham ularni kritikavat qiladi, boks bilan tenglashtiradi, boshqa narsa qiladi. Lekin har doim biz, masalan, vatanimiz uchun, o'zimiz anaqa uchun har doim biz ularni qo'llab-quvvatlaymiz va ularga nima desam bo'ladi, balet qilamiz, chiqsin. Biz o'zbeklarimizdan futboldan chiqsin, nafaqat boks, boshqa sport turlaridan ham chiqsin, biz faqat xursand bo'lamiz. Muxlislar uchun tilagim, bizani har doim qo'llab-quvvatlagan, hammani oilasi tinch bo'lsin. Avvalan bor O'zbekistonimizga, butun dunyoga kelgan shu balo ketsin, oldini olsin. Chunki hamma hozir o'tirib qoldi shu. Hammani uyda tinchlik, totuvlik bo'lsin. Chunki nima deydi, oldin bobolarimiz aytadi, endi men ham aytsam bo'ladi. Chunki urush nimaligini ko'rganman, o'z ko'zim bilan urushga borganmiz, hammasini ko'rganman. Vatanimiz tinch bo'lsin, urush bo'lmasin. Hammamiz shu nima desam bo'ladi, yurboshimizni chiqargan, qo'ygan qonun qoidasini hamma to'g'ri bajarsa, albatta O'zbekistonimiz porlab, yashnab ketadi va shunga hamma bo'ysunishi kerak. Chunki bitta odam hammani boshqarish kerak. O'shanda bitta yoqadan hali aytganimdek boshqarsak, hamma zo'rlar. Hammani uyiga tinchlik, sog'lik, salomatlik bilan, har doim yaqinlaringlar yoningizda bo'lsin. Hammaga omad.